axloq tarif haqida shunday deyiladi. Axloq avvalida mashaqqatli bo'ladi. Keyin vaqt o'tishi bilan rohatga aylanadi. Tahorat qilish boshida qiyin bo'lgani va tahorat olib kelsa suv ko'tarib kirish noqulay bo'lgan. Axloq avvalida mashaqqat bo'ladi, ammo keyin rohatga aylanadi. Namoz o'qishlik mashaqqat bo'lgan, keyin rohatga aylandimi? Roza tutishlik avvalida mashaqqat bo'ladi, keyin rohatga aylanadimi? Zakot berishlik qiynanib topgan pulingizdan avvaliga qiynanib yurib berasiz. Voy, zakot berdingmi? Yo'q, bermaysan, boysan. Boshida qiynanib berasiz, ammo keyin berayotganda qana bo'ladi? Demak, birodarlar, bolalarimizga xulqni, axloqni yoshligidan o'rgatsak, boshida ozgina mashaqqat bo'ladi, keyin huzurga aylanib qoladi. Demak, qoida eslab qolamiz. Axloq avvalida mashaqqat bo'ladi, ammo keyin bu huzurga aylanadi. Wasta'inu bis-sabr was-salah va innaha lakabiratun illa alal-khashiyin. Sabr va salot, sabr va namoz bilan madad so'ranglar. Albatta u namoz o'qishlik og'ir ishdir. Magar robbilaridan qo'rqadigan kishilarga og'ir emasdir. Namozni Alloh taolo og'ir ish deyapti. Sezasizlarmi namoz og'irligini? Namozxonlar sezadimi namoz og'irligini? Nimaga sezmaydi? Chunki axloq qaylanib bo'ldi-da bu. Aksincha namoz o'qiy olmasangiz yuragingiz siqilib qoladi. Shom o'tib ketdi. Asr o'tib ketyapti. Endi namozga beparvomisiz? Ikkita namoz qazo bo'ldi, farqi bo'lmayapti uchta namoz. Demak, hali namozsiz uchun axloqqa aylangani yo'q. Albatta namoz og'ir narsa deyapti Alloh taolo. Faqat axloqli bo'lgan, sabrli bo'lgan, Allohdan qo'rqadigan kishilarga mashaqqat emas. So'rang o'zingizdan, namoz o'qib men qiynalamanmi, yo'qmi? Qiynalamizmi, yo'qmi? Avvalida kishi gunohdan Allohdan qo'rqib o'zini tiysa, axloq darajasiga ko'tarilgandan keyin nafratlanib tiyiladi. Yigit ko'zini ko'chada o'tib ketayotgan ayrim bir ko'rinishlardan majbur qilib tiyadi, qiyin bo'ladi boshida. Ammo keyinchalik ko'z o'z-o'zidan qaytaveradi. Harom bo'lgan majlisda turib ketishlik avvalgi qiyin bo'ladi, ichkiliklar bor majlisda. Ammo keyinchalik bu axloq darajasi ko'tarilsa, ikkilamasdan shart turib ketadi. Yolg'on gapirib turib, qo'lidagi molini zo'r pulga o'tkazish imkoniyati bo'lib turgan paytda avvaliga qiylanib bu narsaga amal qilgan bo'lsa, keyinchalik ikkilanmaydi. Mana ishni qilaylik, moncha foiz foyda qolar ekan desa, o'ylanib ham o'tirmaydi. Chunki nima bo'ldi bu? Axloq darajasiga ko'tarildi. Qaysi gunohni osonlik bilan tark qilayotgan bo'lsak, demak, mana shu narsa biz uchun axloq darajasiga ko'tarildi. Endi qaysi narsadan o'zimizni qiyinchilik bilan tiyayotgan bo'lsak, demak, hali buni bo'lmadi, axloq darajasiga ko'tarilmadi. Insonlardagi tabiatlar, xarakterlar. Agar palonchi iymonli bo'lmaganida, mana shu xarakter bilan juda rasvo odam bo'ladi, chunki xarakteri chatoqli shu odam. Shu iymon bor, iymon ushlab turibdi buni deb qo'yasiz. Odamlardagi xarakterlar. Uhud tog'onidan jilibdi desa ishoninglar, o'zi jilmaydi. Ammo bir odamni sajiyati, xarakteri o'zgaribdi desa ishonmanglar deydi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu shijoatli, quvvatli bir o't odam bo'lgan xarakteri islomga kirganda ham shulgacha qoldi. Faqat islom tarbiyaladi. Usmon ibn Affon halim, muloyim odam edi. Islomga kirganda halim, muloyimligicha qoldi. Islom tarbiyaladi. Hammamizning xarakterimiz birodarlar, sajiyatimiz har xil. Ammo mana shu xarakterlar islom bilan tarbiyalanmasa, insonni halokatga olib boradi. Ayrim kishilar bo'ladi, mana nafs ulamolarining fikriga ko'ra, odamlar to'rt xil tabiatli bo'ladi. Sajiyatini turlar. Birinchisi asabiy deylar ekan arab tilida, bu kuchli tabiatli insonlar, liderlik xususiyati bor. Bunaqa tabiat egasi, agar unda iymon bo'lmasa, hukmron bo'lishlikka doim intiladi. Boshqalarni bo'ysundirishlikka, ularga qahr ko'rsatishlikka moyil bo'ladi. Agar iymon bo'lsa, uni boshqaradi.
Agar mana shunday kuchli tabiatli insonni iymon jilovlamasa birodarlar, yer yuzida zulm zo'ravonlik tarqatib yuradigan odam bo'ladi. Ikkinchi toifadagi insonlar shahvoniy tabiatli kishilar. Buni odam o'zini shahvatiga tamomiy bo'yinsungan odam bo'ladi. G'ami xotinlar, g'ami zino, fahsh, safo, g'ami ovqat. İkinci taifa demek, şahvani kişi, özünü, nefsi, nimeni halasa şunu kulara diyen adam. Şahvatıge birliken adam. Üçüncüsü, bu bana şu nefs alımlarının sözü, şeytani tabiatlı kişiler buladı. Bu adamlar kimler? Adamlar ki, aziyet yetkizişliği bilen avarı. Şundan huzur alır. Adamlar da orası ki, rahnes olsa, geptaşsa, müşküle payda okusa. Vahalan ki, bana şu işten payda yok onge. Yani ikkita konkurrenti bir-biriga urushtirib qo'ysa, tushunarli, bu yerda o'zini biznesingi yuzadi. Ammo bu shunaqa odamki, odamlarni o'rtasiga nizo solib yuradi, shuni o'zidan huzur oladi. Uni orqasidan bunga hech qanday manfaati yo'q. Bu shaytoniy tabiatli kishi. To'rtinchi toifa bu tentek tabiatli kishi. Bu o'sha odamki bori ham yo'g'i ham bir xil bo'lgan odam. Bor bo'lsa borligi bilinmaydi, yo'q bo'lsa yo'qligi bilinmaydi. O'zini mustaqil fikri, mustaqil o'rni yo'q hayotda. Ko'pchilik nima desa biz ham mash eng yomoni mash. Xususan o'g'il bolaga juda bir yarashmaydigan narsa. Noto'g'ri bo'lsa ham o'zingni fikring bo'lsin. Buzuq bo'lsa ham o'zingni bir tushunchang bo'lsin. Chunki tushunchang buzuq bo'lsa tuzatsa bo'ladi, значит bor ekan tushuncha. Noto'g'ri bo'lsa ham fikring bor ekan, demak tuzatsa bo'ladi. Agar umuman hech narsa yo'q bo'lsa-chi? Demek to'rt xil tabiatga bo'ldi. Nafs olimlari. Birinchisi nima oldi? Kuchli tabiatli kishilar, liderlar. Ikkinchisi shahvoniy tabiatli kishilar, faqat o'zini shahvatiga qarab yuradiganlar. Shaytoniy tabiat kishilar, odamlar orasiga faqat rahna soladigan odamlar. To'rtinchisi tentek odamlar. Haqiqiy mu'min kim? Bu shunday kishiki yonidagi kishining foydasini o'ylaydi. Haqiqiy mu'min yonidagi birodarining foydasini o'ylaydi. O'zining foydasi qolib ketsa ham. Birinchi toifadagi odam, agar islom uni tarbiya qilmasa, bu odam tiriklayin o'lik hisoblanadi. Bu musibat. Ikkinchi toifa odam, shahvatiga berilgan odam. Bu odam o'zini halokatga solishligi aniq. Uchinchisi, shaytoniy tabiat kishi, bu tamomiy mujrim, yurgan turgani musibat. To'rtinchisi bu odamni bori ham yo'g'i ham bir xil bo'ladi. Ammo mana shu to'rala tabiatli kishini islom, iymon suvi bilan sug'orilsa, iymon bularni rioya qilsa, hammasi to'ralasi ham xayriyat majmuasiga aylanadi. To'ralasi ham. Imom Azam rahmatullohi alayh bir qo'shnisi bor edi. Kechasi bilan uxlamasdan ashula aytib chiqardi hali qo'shnisi. Ashulasi nima edi? Meni zoya qilishdi, meni zoya qilishdi, qanday yigitni zoya qilishdi ya. Kechasi bilan ashula chiqib chiqardi. Imom Azam rahmatullohi alayhi haqiqiy mu'min edi. Qo'shnisini aziyatiga, azoriga sabr qilar edi. Aytdiki, kishidagi eng asosiy narsa iymon bo'lsa, uni chegaralab turadigan narsa iymon bo'ladigan bo'lsa, xayriyat majmuasiga aylanadi. Qo'shnini aziyatiga sabr qilyapti. Hozir bilasizlar, qo'shnilarning muomalalari qanaqa bo'layotganini, birodarlar. İmam Azam sabır kılar edi. Sabır kılar edi. Bir günü şu koşuna hafız yiğit bir cinayet kılıp mırşatladı koluyu şu kaladı. Komap koyadı. İmam Azam koşunasından haber topup mırşatlanaya bağırdı. Koşunçili hakkı var. Şükret yap biz İmam Azam mı iman cevap duradı. Koşunasının hakkı var İmam Azam'da. Bağırdı. Mirshab imomi azamdagi odamni kelganligini ko'rib, hurmatidan chiqarib yubordi. Chiqarib olib ketyotib, qo'shni dedi hali yigitga qarab. Meni zoya qilishdi, qanday yigitni zoya qilishdi deysan, biz seni zoya qildikmi dedi. Demak, kishida axloq bo'lsa, iymon bo'lsa, xayriyat majmuasiga aylanadi. Agar kishi axloqli bo'lsa, mu'min bo'ladigan bo'lsa, tijoratda ham mazza qilasiz uni odam bilan.
Safar diye maza kılasız. Konu koşuşçili diyem. Sözsüz giyem kulak tutadı. Hayriyet macuması gelene. Din bu hulk. Din ata kılıçlik. Din keçirimlilik. Din hoşmuamla. Din bağrekenlik. Eğer din adamdan da hayata kiradigan bolsa, halat cüleyem çıralı boladı. Buradalar bana ammavi ahbarat vasıtaları da her tamamlardan bana tarqalayotgan haberlerde eshitib qolamiz. Dini ihtilaflar, dini ekstremistler, qotilliklar, buradalar dinge hiç kanı alakası yok. Dinge hiç kanı alakası yok. Din hazır biz etken ahlak, ata, bağrikeyini keçirimlilik. Şu iş tıkılıyorkenler Müslümanlarını ve dini yaman körsaçlık için Müslümanlık kimini ki var şu iş tıkılı yaptı ve halen ki buna sana İslam'a hiç kendi alakası yok. 38 cümle yapırdık. Ne bana yapırdık? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatındaki rahmet degen mavzuda dersin. İştiler. Resulullah cain meydanında rahim şafat gösteri yaptı. Resulullah ki aziyet bergenlik rahim şafat gösteri yaptı. Keçir yaptı onlardı. Bizga atrofimizdan islomimizni qora qilib ko'rsatayotganlarda hamma gaplari bu tuhmatdan boshqa narsa emas. Odam o'zini farzandlariga o'zida bor narsani yaxshisini berishni xohlaydi. Uyqu beradi, joy qilib beradi, ammo ota-onani o'zining farzandlariga berishi mumkin bo'lgan eng afzal narsasi bu go'zal xulq. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: مَا نَحَلَ وَالِدٌ وَلَدًا مِنْ نَحْلٍ أَفْزَلَ مِنْ أَدَمٍ حَسَنٍ Bu İmam-ı Tirmizi'den hadis. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ettiler, ota, yoki ona, özünün bolasiga çırali adabdan göre afzalroq narsani bera olmaydi. Çünkü çırali adab birodar, farzandingizni ikki dünyada saodat yetelaydi. Chiroyli odob birodarlar farzandingizni jannatdagi martabasini ko'tarishiga sabab bo'ladi. Chiroyli odob birodar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qiyomatda farzandingiz yaqin turishiga sabab bo'ladigan ish. Ammo siz qilib berayotgan dunyoda 3-4 so'm puli, dunyoda latalutasi qiyomat kunida hisob kitobda og'ir bo'lishiga sabab bo'ladi. Biz nimasini qilib berishlikka ko'proq tushar bilyapmiz. E'tibor beraylik. E'tibor beraylik. Tarbiyalik, axloqli bolani birodarlar dunyoda puli bilan, dunyoda boyligi bilan o'lchab bo'lmaydi. Zamonamizdagi filosoflardan birining so'zi bor ekan. Diqqat qiling. Agar seni boling haqida odamlar yomon gapirishayotgan bo'lsa, demak sen haqing yomon gapirishyapti. Agar odamlar seni bolang haqida yomon gapirishayotgan bo'lsa, bilginki sen haqingda yomon gapirishyapti. Kimi bolasi bu? Seni bolang. Shuning uchun otangga rahmat deyilyaptimi bolangizga? Yoki padaringga la'nat deyilyaptimi? Maqtovamsizki, so'kishamsizki. Ota o'zining bolasiga chiroyli odobdan ko'ra afzalroq narsani bera olmaydi dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Qaranglar, darsimizning nihoyasi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sidratul Muntaha'ya kötarıldı. 7. Osmon ustiga kötarıldı. Nima bilan? Mana şu güzel hulqu bilan, güzel adabı bilan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden soruştu. Ma hadal adab? Ya Rasulullah, sizdeki bu adab ne kadar güzel adab deyişti. Peygamberimiz ettiler. Addebani Rabbi fe ahsana ta'dibi. Rabbim menge adab verdi. Ve adabımını çırali kıldı. Kur'an'daki kıssalardan biriga murojaat qilamiz. Yusuf aleyhisselam kıssası. Yusuf aleyhisselam kıssası. Kur'an'daki en güzel kıssalardan. En huzurbaş kıssalardan. Bu kıssa, ondan hammamızda haberimiz var. Avval Yusuf aleyhisselamı quduqqa taşlaştı. Qamoqqa taşlaştı. 22 yıl ötdi. Quduqdan çıktı. Qamoqdan çıktı. Tuhmatdan qutulup. Mısır mamlakatining vaziriga aylandi. Oradan yillar o'tdi, akalari bo'ynini egib, Yusuf alayhisalomni o'ldirishlik niyatda bo'lgan akalari bo'ynini egib, Yusuf alayhisalom oldida turishdi. Mana endi ta'na qilishga, malomat qilishlikka haqqi bormi?
Aytinglar, qamoqqa tashlashdi, suvga tashlashdi quduqqa. Qaysinisi xatarliroq edi? Qiyinmi shunchalik javob? Quduqqa. Chunki qamoqda havo bor, yer bor, ovqat bor, hayot bor. Ammo quduqqa tashlaganda uni o'limga ro'bar qildi. Kimlari? O'zini jigarlari, o'zini akalari. Yusuf alayhissalom ularning ustidan g'olib bo'ldi. Bo'ynini egib turishdi. Nima dedi shunda? Ey birodarlar, bu qanaqa xulq bu? Bunday qarab turib, ha? Keldinglarmi? Esingizdami? Desa yetar edi. Qildimi shu ishni? Nima uchun qilmadi? Chunki Alloh taolo odob bergan payg'ambarlardan edi. Astag'fir billah. Wa qad ahsana bi iz akhrajani min as-sijn wa ja'a bikum min al-badr. Dar haqiqat u zot menga buyuk in'om qildi. Meni zindondan chiqardi. Endi qarang. Shayton men bilan og'a inalarim orasini buzib ig'vo qilganidan keyin mana sizlarni cho'l sahrodan Misrga eson omon keltirdi. E'tibor bering, quduqni eslatmadi. Quduqni gapirmadi. Akalarini yuziga solmadi. Gunohni eslatmadi. Yana yetmaganidek shaytonga tun gap qo'ydi. Bular aliga jahl usta qilib qo'ymagan edi, to'satdan bo'lib qolmagan edi, rejalashtirishib, maslahatlashib turib olib tashlagan edi. Bu qanaqa axloq, birodarlar? Hozirgi aqllar mana shunday bir bag'ri kenglikda, kechirimlilikda, mana shunday xulqda qabul qila oladimi? Biz tezroq jazora olishlikka, tezroq o'rni kelsa javob berishlikka shay turadi qo'limiz. Nimadan bu? Dinimizdan, xulqimizdan uzoqlashib ketayotganligimiz alomati. Aka ukasini kechirmayapti hozir. Aka ukasini. U boshqalarga qo'ying. Shayton men bilan og'a-inilarim orasini buzib ig'vo qilganidan keyin shunaqa ishlar bo'ldi, deyapti. Akalarga to'ngamayapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makka fathida Abu Sufyon ibn Harb bo'ynini egib keldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga 21 yillik dushmanlik qilgan. Rasulullohning urug'idan edi. Birinchi bo'lib payg'ambarimizga ko'mak ko'rsatish kerak edi. Uhudda payg'ambarimizni 70 ta sahobasini shahid qilgan edi. Mana bo'ynini egib turibdi. Rasululloh 21 yillik dushmanini eslatdimi dushmanchiligini? Eslatgani yo'q. Nima dedi? Ya Abu Sufyon, sen uchun Allohdan o'zga iloh yo'qligiga guvohlik berish vaqti kelmadimi dedi. Abu Sufyon nima dedi? Vallohi ey Muhammad, na qadar rahimlisan, na qadar karamlisan, na qadar qarindoshparvarsan, na qadar hikmatlisan. Ana axloq, birodarlar. Axloqli kishi uni o'ldirish uchun quduqqa tashlagan kishini ham afv qila oladi. Axloqli kishi 21 yillik dushmanlik qilgan kishini afv qilishlikka imkon topdi o'zidan. Alloh subhanahu va taolo eshitgan ma'ruzalarga amal qilib, hayotimizda tatbiq qilib, farzandlarimizni tarbiya qilishlikka hammamizga tavfiq bergan bo'lsin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.